Assalamu alaikum aziz dostlar, sizlar bilan doim gidek Joni Uz kanala va mendan yangi video. Anchadan buyon video chiqarmay qo'yganim uchun barchangizdan uzr so'rab qolaman, chunki zavq olish uchun tunu kun harakatdaman. Shunday bo'lsa ham kanalda, lichkalarda, streamlarda qo'llab-quvvatlab kelayotgan barchaga o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Zavikni xudo xohlasa olib bo'lgandan keyin albatta videolar, lobbylar, streamlar tunu kun davom etadi. Juda ham ko'p energiya yig'ib o'zimga videolar, streamlar uchun tayyor bo'lib turibman. Qandaydir sabablarga ko'ra hali ham obuna bo'lmay ko'rayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Demak, bugungi videoda 18-sezon bilan bog'liq bo'lgan ko'pchilik yangiliklar bilan tanishib o'tamiz. Ekran qarshisiga yaqinroq kelib oling va qimmatli like-laringizni bosib qo'yishni unutmang. Biz esa boshladik. 3 Royal Pass'dan bittasi o'ynaldi. Yana 2 Royal Pass sizni kutib turibdi. Buning uchun Inhom PUBG Mobile, Murojon Game kanallariga obuna bo'lishingiz va ushbu videorolikka like bosishingiz kerak bo'ladi. Videoning izohida siz bilan bog'lanishimiz uchun ID va ijtimoiy sahifangiz manzilini yozib qoldirishingiz kerak bo'ladi. 18-sezonda ham Fraun kostyumiga o'xshash ko'tariladigan qarg'a kostyumi chiqadi. Bu albatta ruletkada bo'ladi. Ko'pchilik albatta Fraun kostyumiga ulgurishmagandi. Yangi donatorlar uchun bu zo'r imkoniyat. Birinchi rovenning o'zida o'rtacha. Bu kostyum menimcha mitik bo'lishi kerak, adashmasam. 3-chi rovenda qizilroq, qizaribroq rangga o'tadi. 4-chi va 5-chi rovenlarda juda katta o'zgarish sezmadim. Buni albatta obrabotkadan keyin yana ko'rishimiz mumkin. O'zgarishlari bo'lsa, qanaqada qo'shimchalar qo'shiladi albatta. 6-chi rovenda kilchat qo'shiladi. Bu hozirda faqat bizga beta versiyada taqdim etilgan, lekin obrabotka qilib bizga taqdim etayotgan paytda juda ham zo'r mifik kostyumni va uning kilchatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Fizika plashga berilgan albatta, animatsiya bilan qimirlab turibdi. Kostyum menga juda yoqdi. Fraunda juda super emas, lekin bu kiyimda ham kartalarni sayr qilib topadillarni olsangiz bo'ladi albatta. Har bir super mifik kostyum uchun emotsiyalar qo'yishlari aniq. Endi buning emotsiyalariga baho bering. Shunchaki bomba. Bu emotsiya menga juda yoqdi, lekin kostyumdan ham menga ko'proq mana shu emotsiyasi yoqdi. Shu o'rinda aytib o'tishim kerak. 18-sezon bizga PUBG Mobile'ning 3-chi tug'ilgan kuniga to'g'ri keladi. Bunga mos ravishda bizga bunaqa lobby fonini ham taqdim etishgan. 6-chi va 12-chi sezon kiyimlarini bilasiz. Ko'proq pushti rang, mushuk, qanaqadir narsalarga e'tibor berishgan. Bu sezonda ko'proq harbiy tematikaga e'tibor qaratishadi deb o'ylayman albatta. Yana bir ma'lumot o'rnida aytib o'tmoqchiman. Yagona mitik transport Mirado ham PUBG Mobile'ning tug'ilgan kuniga qo'yilgan edi. Bu sezonda juda ajoyib yangiliklar bizni kutayotgani aniq. Endi esa 18-sezonda bo'ladigan emotsiyalarni ko'rib o'tamiz. Bu emotsiya faqat Royal Pass'da emas, mifik ruletkalar va keyslar, mifik kostyumlari emotsiyalari ham bo'lishi mumkin. O'shaning uchun oldindan hech qanaqa gap ayta olmayman. Birinchi emotsiya Special Dance, ya'ni maxsus raqs nomli emotsiya. Ko'rinishi albatta zo'r, menga juda ham yoqdi. Bu emotsiyani uncha tushunmadim, balki bu o'sha X kostyumning 2-chi emotsiyasidir. Bilasiz-ku, ma'lumotlar noaniq bo'lsa, biror bir fikr chiqarish qiyinroq bo'ladi. 3-chi emotsiya Sheltering Wings, boshpana qanotlari deb nomlangan. Bu ham menimcha X kostyumning emotsiyalaridan biri bo'lishi mumkin. Chunki X kostyumda qanotlar bor. 4-chi emotsiya ham X kostyumga mos nomlangan. Scarlet Pizzers, shunaqa, ya'ni qizil tuklar deb tarjima qilinar ekan. Bu X kostyumning qizil rangda. Demak,
bu emotsiyalarning ko'pchiligi X kostyumga tegishli bo'lishi mumkin ekan. Bu emotsiyadan keyin barcha gaplar o'z tasdig'ini topdi. Buni qarang. Yana bir qarg'a bilan bog'liq emotsiya. Ya'ni bu X kostyumning haqiqiy emotsiyalari. Bu emotsiyalarning barchasi X kostyumga tegishli ekan. X kostyumda juda ko'p bir-biridan ajoyib emotsiyalar qo'yilar ekan. Shunday qilib serebrolarni yig'ib qo'yavering. Sababi esingizda bo'lsa, o'tgan Fraun ruletkasida ham serebro evaziga aylantirish mumkin bo'lgan edi. Endi bu nima ruletkada ham balki serebroga qo'yishi. Siz ham albatta omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu raqs mushuk raqsiga o'xshar ekan. Bu menimcha X kostyumning emotsiyasi emas, balki u 18-sezon Royal Pass emotsiyasidir. Balki unisini kelajakda albatta analizlashtirib olamiz. Endi ertaga xudo xolasa yana men 18-sezon bilan bog'liq yana kostyumlari, skillari bilan bog'liq video chiqaraman xudo xolasa. Bugungi esa bu 18-sezonning bitta kostyumini sizlarga taqdim etmoqchiman. 18-sezon raqami orqasida tushirilgan. Ko'rgan bo'lsangiz, demak bu 3-chi tug'ilgan kunga mos ravishda super kiyimlar bilan bo'y bo'lishi aniq. Bugunga sizlar uchun tayyorlagan ozgina videom shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni, kanalimga obuna bo'lib, yangi videolarni o'tkazib bormaslik uchun qo'ng'iroqchani albatta bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan doim bitik Johnny Uz kanali. Sizlardan eng super aktivlikni albatta kutib qolaman. Yana kelasi videolarda, streamlarda va lobbylarda uchrashguncha xayr, o'zingizni ehtiyot qiling.